Kesilgan ishga o'xshamaydi hech. Ha. 54-sovxoz mayda yobiga tom yopgani kelgandik. Magazin usti. Vositalar terilgan. Kardan tayyorlab, salafan tayyorlab qo'yib boshlaymiz. Ko'p kishi qanday bo'lishi kerak deb so'raydi. Vosita terilgan, orasi katta, oyoq sig'adigan daraja. Kardon tayyorlanadi. Kardondan keyin salafan tayyorlab qo'yib. Agar vositani orasi yaqin bo'lsa, salafan tayyorlab birdan qo'yib yuborsa ham bo'ladi. Yupqa qavish tanlasa ham bo'ladi shu holatimizda kardon bo'lmasa.